Pagan'ı 6 ayda versek çi? 3 ay gel. 2 ay gel. Bola uğradı. Bola uğradı. Olmazsa samolyotga ham almashtirsa bo'ladi, velosipedga ham almashtirsa bo'ladi. Bo'lar ekanmi, yengilroq aytsa ham odamlar, o pastda qimmat aytishyapti narxlarda. Ozgina kami bor. Ozginasi to'g'ri qilib kelishtirib beramiz aka. Ana bo'lmasa, oltinni nazardan tutdimmi nomi? Aka egalaridanmi? Egalaridan. Biz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Dons motor gidravlikalari ham bor ekan do'stlar. 4200 38 narsanasi ketadimi? 1.5 ming kami bor. To'g'risini ayting, qanchaga bermadingiz erkakcha? Qanchaga bermadingiz? 39 ga. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon. Aziz obunachilar, sizlarga rahmat kattakon. 35 mingta bo'libmiz. Xudo xolasa 50 mingtaga harakat qilamiz. 50 mingtaga 15 mingta qoldi. Xudo xolasa 50 mingtani juda ham chiroyli qilib nishonlaymiz. Nishonlaganda ham oddiy nishonlamaslikka harakat qilamiz. Xudo xolasa bir hadiyami yo konkursmi uyushtirishga harakat qilamiz. Xudo xolasa opisaniyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar do'stlar, qana qilib nishonlashdi. Xudo xolasa qaysi kommentariy ko'proq like yig'sa, xudo xolasa qo'limdan kelgancha o'sha konkursmi ideyami olib chiqishga harakat qilaman. O'z izohlaringizni kommentariyga qoldiringlar xudo xolasa. 50 mingtani qana nishonlashni xohlaymiz do'stlar. Opisaniyaga qoldiringlar. Kommentariyga qoldiringlar do'stlar. Opisaniya telefon nomeri bor, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, video roligimizni boshladik. Mana Lacetti avtomashinasi 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Yuqorida ko'ringlarchi, oxiridan chiqaryapman, ya'ni tepadan chiqaryapman dehqonlardan do'stlar, xudo xolasa. O'zlaringdanmi aka? O'zlaringdan. Yurgani qancha? 280 ming yurgan. Halol pok yurgan, ha? Xudo xolasa. Xo'p desak. Birinchi paysami? 1-2 qilingan. 1-da 2 qilingani. Bitta kraskasi, bitta krilosdan boshlanadi. Bitta kraskasi 10 krilladami? 10 krillada kraskasi bor ekan. Balonlari yaxshi. Hadovoyi yaxshimi aka? Hadovoylari yaxshi deyilyapti. Nomerlar bilan qo'shib berilar ekan xudo xolasa. Bir qo'l minilgan. Xudo xolasa bir qo'l minilgan, ha? Xo'p. Orqalarini bitta otsak. Mana 100 talik temir meta o'rnatilgan zapaskasi bor. Shumka bo'lgan ekan do'stlar, mana zapaskasi. Yetib olishga yetadi bemalol. Uzdrive aka YouTube'ga. Aka narxini qancha deyapsizlar? 6200 kami bor. 6200 kami bor deyilyapti. Aka 5.5 da atrofida bitib qoladimi? Yo'q, kelishamiz. Kelishiladi. 5.5 bilan 6 atrofida kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga bo'laveradi. Kelishdi imkoniyati bor. Aka shu desangiz yarim pulimiz naq. Qolganini 6 oyda bersak-chi? 3 oyga. 2 oyga. Bo'laveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Bank orqali ham bitqisa bo'ladimi? Albatta, bank bilan qilamiz. Bank orqali ham imkoniyati bor ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Tekki so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 2 avtomashinasi 2011-yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda Magicar Pro 6 Lux konditsioner Magicar putlar o'rnatilgan ekan. 15lik balonlar yaxshi holatda. Hadovoylari yaxshimi? Rasxodlari yo'q, xudo xolasa. Oba, poligar tashlangan, old orqasini ko'rsak. Aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Ega dehqonmiz, g'irt, o'zimizniki. Dehqonlardan, xudo xolasa. Ana. Oba. 1.6 Dons motor, 3-chi pokolenya reduktorimiz, gidravlik akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Hamma yog'i sozda. Hamma yog'i soz. Xudo xolasa, xijolat qilib qo'ymaydi. 187 ming kilometr yurgan. Kraskasi qanaqa? 6 kiloda bor. Aha. Kapot ustida bor, keyin mana tomondagi eshikda pastida bor. Nechta foiz deymiz endi? Endi 25%. 25%cha bor. Kapotdan polniy emas, shuning uchun. Aha. Davenskiy ham beriladi. Beriladi, generalni ham nima dokument olsa ketaveradi. Xudo xolasa. Hozir orqasini bitta ko'rib olsak endi. Xo'p, orqalarini mana do'stlar orqadan ko'rib olsak endi. Aka ochib beryapsiz. Ana ochib berishdi. 100 talik temir meta o'rnatilgan.
Zapaska dam kirat kuluchi bor. Mana tay qismlari. Zapaskasi tiziq o'chgan ekan xolos. Sastayanasi normal holatda. Xo'p, aka narxini qancha deyapsiz? 5000 kam bor. Dangalodam ekansiz. 4 atrofida kelishamizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Tepasida 47 yarim ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga batterga kelishaveramiz. Kelishdi imkoniyati bor. Aka 2000 pul naqd. Qolganini variantga 6 oyga berasizmi? Kelishaveramiz, xullas. Telefon qilinglar do'stlar, kelishib olishimiz mumkin ekan. Boshqa mashinaga batterga ham imkoniyati bor. Bank orqali ham bitqizsa bo'ladi. Ana bo'lmasa samolyotga ham almashtirsa bo'ladi, velosipedga ham almashtirsa bo'ladi. Sog' bo'linglar aka, bozorlar edaversin. Bunni mana shu yerda dehqonlar turibdi do'stlar. Hozir ko'rsatamiz. Yurgani qancha aka? 613 000 km yurgan. Motor bo'lganmi? Motor bo'lmagan. Xo'p. Bir qo'l minilganmi? Davenizga ham beraverasizmi aka? Davenizga ham berilar ekan. 1.8 motor, 16 klapan, 4 poshin. Akkumulyatorlarimiz yaxshimi aka? Akkumulyatorlarimiz yaxshi. ABS tizimi, konditsioner ishlaydi, ha? Ishlaydi. 3-3 pakalini? Yo'q. 3-3 pakalini reduktorimiz bor ekan do'stlar. To'rga o'xshatib olib, pastda joylashgan uchun. Xo'p, ichki holatlarini ko'rsatsam, birinchi payisda mana do'stlar. Mexanika korobka. Rasxoti yo'qmi? Moy yemaydimi? Moy yemaydi. Hop, bu yerda knopkasi yo'q ekan. Barlari mana do'stlar. Bundan oldingi mashinada ham shu legrovkasi yo'q ekan. Xo'p, orqalarini. Aka, ochib beraysiz orqasini. Kraskasi qanaqa? Kraskasi qanaqa? Aha. Toza. Kraskasi toza deyilyapti. Hozir ochilsin, do'stlar. UzDrive aka. Ochilmayapti aka. UzDrive aka YouTube'da. Bo'ldi aka. Ha, mana ochildi. Xo'p, ana chexollari ham bor ekan. 100 talik temir metal o'rnatilgan. Mana tay qismlari. Oba, ko'rsatib bersam endi bir yo'li. Mana zapaskalari bor. Yetib olishga bemalol yetadi. Xo'p. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6,5 ming kami bor. Bo'lar ekanmi-da, yengilroq aytsa ham odamlar, pastda qimmat aytishyapti narxlarda. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. 5,5 da atrofida telefon qilaylikmi? Jiddi tepasida bitadi. Qanchaga bermaydiz aka? 6 ga. 6 ga berilmadi. Naqsanisi ketib qoladimi? Ketib qolar ekan do'stlar. 3000 pulimiz naqd aka. Qolganini 6 oyda bersak, 3 oyda bersak kelishamizmi? Variant imkoniyati yo'q. Bank orqali bitqizsak? Bank orqali bitqizsak bo'lar ekan. Boshqa mashinaga barterga? Kelish imkoniyati bor ekan. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. Uchun Spark avtomashinasi nechinchi yil aka? Nechinchi yil? Spark rusumli mashinamizmi? Aha. Xo'p, 2010 ga 11-yil ishlab chiqarilgan. 11 ga 12. Mana bu rol. Aha. Nechigar pul? Aha. Balans stoplari bor. Balans stoplari bor. Ravon buferlar. Aha, ravon buferlar ekan. Daveringizga ham beraverasizmi aka? Daveringizga ham girnalgan bo'lar ekan. Yurgani qancha edi aka? 190 ming yurgan. Bir prostoy salon do'stlar. Mana ichki holatlari. Mana zadniy vid kameralar bilan jihozlangan ekan. Mana rullari. Aha. Kamera. Kamera. Передний камера, задний камералар bilan jihozlangan. Oldi orqasini ko'rsak do'stlar. Aka, tirichilikdami? 10% kraskasi bor, tirichilikdami? Tirichilikda. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Banan stoplar deyildi do'stlar. Zapaskasi bor. Xo'p. Normal holatda kraskasi o'chgan, xolos, xudo xolasa. Haroylari yaxshimi aka? O'tta yaxshi deyilyapti. Xo'p. Eski motordan 1,5 abyom gidrolika, energiya akkumulyator. Motor moy yemaydimi aka? Xo'p. Ikkinchi pakalini reduktorimiz. Motor rasxoti yo'qmi aka? Aka, motor rasxoti yo'qmi? Umuman ochilmagan. Umuman ochilmagan. Narxini qancha deyapsiz? 4600. 4600 kami bor. Albatta kami. 4 atrofida 4200 ga bermadik, 4300 ga beramiz. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Kelishaveramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan variantga. O'zi ham bo'ladi. Bankka ham kelishaveradi, xudo xolasa. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi. Ko'ringlarchi do'stlar. Nechinchi yil aka? 12 ga 13. Yurgani qancha? 235 ming km yurgan. Motor ochilmagan hali. Yo'q, motor. Xudo xolasa.
Egalardan mı ki? Yo tirikchilikdan mı? Tirikchilikda. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Oldi orqasini ochsak, poliklar tashlangan. Kelishtirib beramiz deyshapti akalarimiz. Mana do'stlar, bozor rasa qizibdi, qizigandan ham. Dangal odamlar ko'p chiqyapti. Davenskiga ham berasizmi aka? Albatta. Davenskiga ham beriladi, xudo xolasa. Kraskasi qanaqa aka? Kapotni ichida ozgina petnosi bor. Mana shu yerda. Ha, bu yerda. Qanatga o'ylab olibman-da, mana do'stlar, bilinib turibdim, de bo'lgan. Xo'p. 1.5 abyom, 3-chi pakalendan reduktorimiz, energiya akkumulyator, gidravlika, standart tormoz, konditsionerlari bor, xudo xolasa. Motor rasxati yo'q. Yo'q. Umuman yo'q aka, narxini qancha deyapsiz aka? 6800, ozgina kami bor. Ozginasi to'g'ri qilib kelishtirib beramizmi aka? Ana bo'lmasa, oltinni nazarda tutdimmi hamma? Boshqa mashinaga barterga? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Qanchaga bermadingiz aka? 6200 ga berdim. 6200 ga berilmadi, 50-100 bilan bitib ketadimi? Yo'q. Chicha tepa. 6.5 oxiri deyilyapti. Boshqa mashinaga ham kelishaveradi. Ya 1-2 oyga, 3 oyga, 4 oyga variantga? Yo'q, yo'q, variantga berilmaydi. Bank orqali? Bank qilib beraveramiz. Bank orqali kelishsa bo'ladi. Bozorlaringni bersan aka, sağ bo'linglar. Bittagi Lacetti avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Bir boshdan ko'rib boramiz do'stlar. Balonlari yaxshi holatda. Mejikar pultlari bor komplektida. 3-chi payisda. Yurgani qancha dediz aka? 220. Ha, 274 000 km yurgan. Mana ichki holatlari. 3-chi payisda avtomat. Mana Lacetti. Oldi orqa передний задний kameralar bilan jihozlangan. Rullari ko'tarilib, tushirilib, tepa pastga bo'lar ekan do'stlar. Poliklar tashalgan. Xo'p, orqalarini ochib olsak, aka egalaridanmi? Egalaridan, xudo xolasa. Dehqonlardan mana 100 talik temir metan. Zapaska damkirat kuluchi bor, xudo xolasa, yaxshi holatda. Davenskiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga ham beriladi. Kraskasi qanaqa? Qatta petno. Kirillar bilan moldinda. Moldindagida kirillar bilan bor ekan do'stlar. Yaxshi holatda bo'lganda ham mana yoppa ko'rinishlari. Yengilroq qilib berasiz, sa narxini xudo xolasa aka. Oba. Mana qanaqasiz? Uzdrive aka YouTube'da. Bur 8 motor, 16 ta klapan, 4 ta poshin, ABS sistemamiz, gidravlik akkumulyatorimiz yaxshimi aka? Akkumulyator yaxshimi aka? Zo'r, zo'r aka, zo'r. Zo'r, ha, xudo xolasa. Kanisi yaxshi. Xudo xolasa. Konditsionerlari bor, ishlab turibdi. Ishlab, zakon ishlab. Xudo xolasa. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming kami bor. Xo'p. Aka, 507 naqsanisa ketadimi? 508 so'rashyapti. Ha, 508 ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi. Namangandan kelishdi. Berilmabdi, do'stlar. A, boshqa mashinaga barterga? Yo'q, faqat maqbulga. Biror 1-2 oyga ajdanasi bo'lsa-chi? Biror oy bo'lsa bo'ladimi? Biror oyga ajdanasi bor. Bank orqali ham bitqisa bo'ladimi? Bank orqali ham bitqisa bo'lavar ekan. Bozoringizni bersin aka, sog' bo'ling. Mana do'stlar, navbatdagi Nexus 2 avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan, Dons motor gidravlikalari ham bor ekan do'stlar. 3-chi pakalendan reduktorimiz bor. Akkumulyator yaxshimi aka? Yangi akkumulyator, gidravlika. Xo'p, motor moy yemedimi? Yo'q. Motor moy yemedi. 4 ta baloni yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 300 ming yurgan. Motor ochilganmi? Yo'q. Ochilmagan. Egalaridanmi? Ha. Ochib qo'yasiz. Tirichilikda bo'lsa, xudo xolasa. Luks ekan do'stlar, mana ichki holatlari, mexanika garovka, barlari, chig'ol poli qilingan. Hozir. Ana, ana poliklar tashlangan. Shuni o'tib olamiz aka. Uzdrive aka YouTube'da. Uzdrive aka. Xo'p, davenskiga beriladimi? Ha, bemalol, hamma deb bo'ladi. Xudo xolasa. Mana ko'ngli shumingizda bo'lsa bo'lgan ekan do'stlar, zapaskasi bor, damkirat kuluchi bor ekan, xudo xolasa. Oldi orqasi butun. Butun. Spoilerlar o'rnatilgan ekan. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 48 dan kam. 48 dan jinda kami bor. Kraskasi qanaqa endi? Toza hisobdan o'rab bitta kirillosi kraskasi. Qaysi bu o'yinda chapda? Chap kirillosida petnoy bor. Orqa chap kirillosida petnosi bor? Xo'p. Mana shu yerdadami? Mana shu yerda. Mana shu yerda. Mana shu yerda bor ekan do'stlar. Ichiga o'tmaganmi, tekshirib olaveramizmi? Bemalol. Tekshirib olinaveradi. Ha.
48 olsa 4 atrofida. Yo'q. 46 larga bo'lsa beraveramiz. 46 larga bo'lsa beriladi. Boshqa mashinaga bar terga? Yo'q. Kelishilmaydi. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga. Naqd pul bo'lsa 4,5 mingga beraveramiz. Bank orqalichi? Yo'q. Faqat naqd pulga. Naqd pulga bo'lsa yaxshi. Xudo xolasa bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling aka. Ha. Telefon nomeringiz? 93-411-37-11. Shunday adashib ketdim o'sha 2015-yilda ishlab chiqarilgan Maloshnizdan oqtarganlar uchun Maloshni svetda. Buyurgani qancha aka? 140 000 km yurgan. Hop, egalaridan ha? Aha. Egalaridan do'stlar, mana ichki holatlari. Qolamni yo'g'i joy-joyida. Mana do'stlar, salafanlar taqib chiroyli qilib qo'yibsizlar-da. Kayt mashina prushka o'xshatib. Xolasa. Hadavoylari yaxshimi? To'rtta balon yangi. Hadavoylari yaxshi deyilyapti. Mana qiziqqanlar uchun verkasi, Dons motor ekan, bunisi ham 3-chi pakalini reduktorimiz bor. Bez gidralika, bez kanissoner. Akkumulyatorlari yaxshimi aka? Akkumulyatorlari yaxshi. Hop, orqasini ko'rsak, kraskasi qanaqa? Bagajda petnosi bor. O'rtasidami? O'rtasida petnosi bor ekan, do'stlar. Mana bu yerda ekan, ha? Bu yerda ekan petnosi. Xohlasa tekshirib olaveramiz, ha? Ichiga o'tmagan, zapaskalar yaxshi holatda. Taylari yaxshi mana, do'stlar. Ko'rindingmi, umiddaman. Narxini qancha deyapsiz aka? 6200 dollar ozgina kam bo'lmoq. 6200 dollar. Aka 5200 ga. Aka 5600 ga berilmadi. 5600 ga berilmadi. Osha bermaganingizga naqd sanasachi? 57 ga beramiz deb turibsiz aka. Jinda qo'shilsa ketarganda. Boshqa mashinaga, barterga? Barter qilaveramiz, keldi bu mashinaga. Xudo xolasa. Yarim pulimiz naqd qolganini variantga. Yarim pulim beraveramiz. 6 oyga, 7 oyga. 4 oyga beramiz. 4 oyga variantga imkoniyati bor. Yarimini bersa 4 oyga qilib beraveramiz. Xudo xolasa. Bank orqali ham bitta qissa bo'ladimi? Bo'laveradi bank orqali. Bank orqali ham bitta qissa bo'lar ekan. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'linglar. Bizdagi Nexi 2 avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kanissoner ishlaydimi aka? Kanissoner ishlaydi. Bez gidralika kanissoneri bor. 3-chi pakalini reduktorimiz bor. Dons motor kanissonerlari ishlar ekan. Balonlari yaxshi, hadavoylari yaxshimi? Lasetti sedina. Xudo xolasa. Ha, do'stlar. Yurgani qancha dedingiz? 270 ming. Ha, 370 ming. Motor bo'lgan? Motor qilingan. Olib ketgandan chiqqanmi? Qancha yurdi? 15 mingcha yurdi. Kapotni ochib beraymi? Aha, orqa kapotda shuni ochilsa, qora spoilerlar o'rnatilgan ekan. Davernskiga beraverasizmi aka? Davernskiga berilaverar ekan. Toza egalaridan 100 talik temir meta o'rnatilgan. Hop, ochila qol, ochil. Ana, mana do'stlar, orqasini yana nima bo'lgan aka? Orqasidan jindek kaltagi bor. Aybi shu, oldichi. Oldi butun tekshirib olaveramiz. Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 4200. 38 narx sanasa ketadimi? 4000 ga beramiz. Ha, 4000 ga beriladi. Qanchaga bermadingiz? 38 ga berilmadi. Boshqa mashinaga barterga? Naqd. Faqat naqd. Aka, jitcha 1-2 oy yetmaganiga. Kelishamiz, 1000 dollar yetmay qolsa kelishib olamiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga? Barter yo'q. Bo'ldi aka. Bank qilib olsa ham kelishilaveradi. Xudo xolasa. Egalaridan do'stlar, bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Nexi 2 ning navbatdagisi, verkalarini ko'rsak, 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 534 000. Motor bo'lgan bo'lmaganmi? Bo'lgan. Motor bo'lgan. Olib ketgandan keyin qancha yurdi? 3-4 000 yurdi. Akkumulyatorlari yaxshi, gidralika, 3-chi pakalini reduktorimiz bor. Xo'p. Balonlari yaxshi holatda. Hadavoyi yaxshimi aka? Nimadan? Qatorga tortish kerak. Yo'q, bu pechat. Ha, atpechatkali edingiz-da endi. Ana bo'lmasa pultini bering, mana ochib ko'ring. Oyna ko'targichlari mana do'stlar, ichki holatlari Spark rollar o'rnatilgan ekan. Aka, egalardanmi? Ha. Egalardan, o'zlarining nomlarida. Qo'rg'on tepaning Mamirov.
Qo'rg'on tepadan ekan do'stlar. Kraskasi qanaqa ekan? Kirillada oldi, orqa? Oldida. Mashhadda ekan. Oldi chapda ekan. Almashmaganmi? O'zinikimi? Yo, o'zinikimi? Ha. O'ziniki to'g'irlab berilgan ekan. Mashhadga kechirar ekan-a? Bundaroq ekan. Ha, do'stlar, mashhad bir qarashdan oshiqroq ekan. Hop, ichiga o'tmagan deyshyapti. Hozir orqalarini ko'ramiz. Daveritskaga beraverasizmi aka? Daveritskaga berilar aka. 100 talik temir meto o'rnatilgan. Mana tay qismlari. Ye. Zapaskamiz yetib olishga yetar ekan, xudo xolasa. Vulkanizatsiyaga 3-4 martaga yetib olishga yetadi, xudo xolasa. Narxi qancha deyapsiz aka? 4.5 ming. 4.5 ming kami bor. To'g'risini ayting, qanchaga bermadingiz erkakcha? Qanchaga bermadingiz? 39 ga bermadim. Bermadiz. O'sha bermaganingizga dangal odamiga to'rt tepasiga to'ram deyoring aka. To'rt tepasi deb turilibdi do'stlar. Boshqa mashinaga barterga kelishish imkoniyati bor. Aka 2000 pul naqd. Qolganini 6 oyda beramiz. 3 oyda beramiz. 2 oyda beramiz. 15 kunda beramiz. Naqqa gaplashamiz. Naqqa kelishamiz, bankka kelishaylik aka. Bank bo'lsa kib bera olamiz. Xudo xolasa 10-15 kun o'shancha 10-15 kunda beramiz deyapman-da. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi egalardan do'stlar. Bozorlaringni bersin aka, sog' bo'linglar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan balonlari yaxshi. 8mi-da, 9mi-da aka? 9 a. Mana ichki holatlari. 222 ming km yurgan, 322 ming km yurgan mana ichki holatlari do'stlar. Aka egalardami yo tirichlikmi? Ha? Egalardan? Egalardan ekan do'stlar. Xo'p. Daveritskaga ham beraverasizmi aka? Daveritskaga ham berilar ekan. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari. Mana do'stlar. Imkon borcha, zaryad ham mos qopti. Imkon borcha ko'rsataman. Oldini ochib yuborasiz aka, gaz stanovka qilsa bo'laveradi bunga. Hozir ko'rsatamiz. Daveritskaga imkoniyati bor ekan. Namangan nomerda ekan. Mana. ABS tizimimiz gaz stanovka qilish imkoniyati bor ekan. Motor moy yemaydi, rasxoti yaxshi holatda. Rasxoti yo'q. Xudolasi kraskasi qanaqa aka? Kraskalar toza. Toza petno rektopga chizilgan qilingan joyi? Rektopga qilingan joyi bu orqasida ozgina. Orqada ozgina qayerda? Dokumentimiz chetda bitib turadimi? Dokument chetda bitib turar ekan. Gilanda yana. Ha mana. Mana shuncha joy. Bir qarich kurgavoy ekan. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 9.5 ming kami bor deyilyapti. 8.5 da atrofida telefon qilsa bitib qoladimi? 8.5 teparog'ida. 9 atrofida. 9 atrofida. Qanchaga bermadingiz aka? 86 ga beriladi. Boshqa mashinaga barterga chekilishamizmi? Faqat naqd pulga 1-2 oy ajnaniyasichi. 5-6 ming bo'lsa, 1-2 oy ajnaniyasi bor ekan do'stlar. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Telefon nomer 90 3 81 22 32.